Ya. Kelile kelile. Yaş mısın ki? Yaşlı zorsuz. Assalamu alaykum. Yaşımsız, tuzumsuz. Rahmet. Kelile deyince marhamat. Kim? Reşcan. Kalk. Kim? Reşcan. Ke orta mehmonlar kelib qolishdi. Mehmonmas, yaqindan mezbon bo'lamiz. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar mehmonlar. O'tiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Yaxshimisiz? Ha, rahmat Xudoga. Rahmat, yaxshimisiz? Sog'misiz? Yo, aslan. Qani o'tiring. O'tirib ola qolinglar. Ana o'tiringlar. O'tiringlar. Qani Rashjon? Qani Ilohimiy? Tinchlik tanishqat deb o'sin, amin. Ey Ilohimiy, o'z yaxshimisiz? Xo'sh. Kim bo'ladi bu yoq to'chaga? Haligi bo'ladi. Ha, kecha aytdim-ku, bu meni farzandim, haligi Dilshod bek. Nima unaqa yig'layotdilar-ja? Tinchlikmi? Endi haligi xursandchilikdan yig'layapti bolam. Quvonchi ichiga sig'may ko'z yosh to'kyapti. Shunaqa qaynatam bo'ladimi deb o'zidan o'zi yig'lab o'tiribdi. Bunichi kecha yig'laganini ko'rmadingiz. Voy, bunga aytdim. Mana qaynatak rozi bo'ldilar. Berar ekanlar qizlarini deyishim bilan o'kirib yig'lab yuborsa bo'ladimi? Qoyil. Keyin ustiga-ustek kechagi futbolda Real Madrid yutib turganini ko'rmaysizmi? Va. A, bo'ldi, o'g'lim. O'g'il bolachi o'zini sal uchab turishi kerak. Beshib ber, beshib ber. Boshlandi. Ya, nima bo'lganda? Endi Abdurashid. Mening kuyov bola. Murod. Sen nima yig'lamasan? Olam esimga tushib ketdi. Uzr. Bemalol. Allah rahmat qilsin. Oxiratlar obod bo'lsin. Onen tirigu jinni ertalab ko'rdim. Odam tiriklar. Shunchaki esimga tushib ketdilar de. Ko'rding qog'ot uchun. Bo'ldi qani, mehmonlar oldi uyaltirasiz odamni. Xo'p. Qani en to'ychaki, bu ismlaring nima edi? Dilshodbek. Dilshodbek to'ychi voy o'g'li. Dilshodbek. Qani o'zlari haqida gapirsinlar-chi? Gapir. Bo'la. Qani bir o'zingiz tanishtiring-chi. Fotografiya. Yaxshilab. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hemmalaringiz. Qaligano. Sodir Rasbek yigitman. Ma'lumotim oliy. Zo'r, haqiqatda. Tarixiy obidalarga qiziqaman. Shu sohada ishlayman. Yaxshi. Qaligano. Futbolniku. Gapirmasa ham bo'ladi, dadajon. Ha? Abdurashid aka. Shunaqa. Ha? O'zimizdan mi? Ha, o'zimizdan albatta. Realiddin. Real Xo'ja. Rahmat. O'tir. Qoyilman. Lekin-chi, kecha sizga bir komandani nomini aytsam, sal maziz bo'lmadingmi? Xuddi shunaqa odat bunda ham bordi. Yo'g'i? O'sha komandani nomini eshitdimi, bo'ldi. Mazasi qochib qoladi. Ishonmaysizmi, tekshirib ko'ring. Qani? Ha. Ay, turing, Abdurashid aka. Ha? Barselona. Haqiqiy kuyovga. Xudo, Murod yana nima bo'ldi? Sizlarga xabarim kelayotganda yig'layapman. Bo'ldi, mehmon oldi mana o'tirasan. Boshqa yig'lab yig'. Bo'ldi. Uzr shunaqa og'anamiz. Hayyoy chiqsa bemalol ko'rishib qo'ydi. Kecha yig'lamasdi, bo'ldi hayronman. Kecha o'yinni ko'rdim kuyov bola. Gapir. Shu ko'ram yo'qoldim, uzr. Eshitdim. Nima? Mabodo qo'ling singan bo'lsa ham, oyog'i singan bo'lsa ham, gips qilmasdan o'yinni ko'rib, keng gips qildirishingiz kerak. To'g'ri to'g'ri. Kechiring dadajon, boshqa qaytarilmaydi. Yaxshi emas. Albatta. Ko'rmasam o'g'lim, shunaqa narsa. Uzr, endi shunaqa og'anim bor, endi xafa bo'lmaysiz. Murod, Murod. Endi nimaga yig'layursan? Ezvording-ku, Murod. Rashjon, menga ham shunaqa kuyovlar nasib qilarmikin deyapman-da. Ey, Xudo xolasa. Niyat qiyin nasib qiladi. Xudo xolasa nasib qiladi. Xudo xolasa. Uzr, to'chaka, uzr. Endi Dilshodbek, to'chaka, abu kecha ko'rgan o'yinimiz bor-ku. Bugun yana qaytarar ekan. Ay, birgalashib ko'ramiz. Endichi, Xudo xolasa, boshqa o'yinlarni kelib ko'ramiz. Albatta kelamiz. Uzr to'ychiva, ey Murod. Ey, meni uyaltirib yubording, nima yig'layapsan yana? Men ham shu o'yinni ko'ramadim. Men ham birga ko'rsam mayli. Shunga yig'layapsanmi? Agar mashin realni ko'ramaganing uchun yig'layotgan bo'lsang, ey o'rta. Yig'layver, ikki uch kundan ham yig'la. Yotib olib yig'la, o'kirib yig'la, bo'kirib yig'la, xo'pmi? Bu o'yinni ko'ramaganlar o'ylab ham yig'lash kerak, xo'pmi o'rta? Rashid. Bu kishi ham o'zimizdan ekan-da, Abdurashid aka.